Olimpiya o'yinlarida xitoylik konki uchuvchi ayyorlik qildi. Yan Jinzu poyga paytida hammani aldadi. Gap shundaki, ommaviy startlarda sportchilar har doim yugurishni sekin boshlaydilar va kuchlarini tejaydilar. Bu aksioma. Yan buni bilardi. Unda reja tug'ildi. Agar startda yo'qinib, hammadan oldinga o'tib, oxiriga o'tib olsam-chi? Xuddi shunday ham qildi. Davrada oldinga chiqib olib, oxirgi o'yinchi bilan yonma-yon turdi. Go'yo u hali ham oxirida. Vizual jihatdan u outsiderga o'xshardi, lekin amalda u allaqachon yetakchi edi. Ajablanarlisi shundaki, bunga hech kim e'tibor bermadi. Chunki ular bolaliklaridan o'rgatilgan o'z strategiyasiga e'tibor qaratishdi. Faqat marraga yetgandagina ular yutqazganliklarini tushunishdi. Natijada Yan o'zini birinchi Olimpiya oltin medalini qo'lga kiritdi. Hayotda ham xuddi shunday. Eng kuchli yo aqlli bo'lish shart emas. G'alaba qozonish uchun nostandart harakat qilish kifoya. Agar video qiziqarli bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang.